Nima deyapti akalar? Deva mashinalarni uncha-munchasi bunaqa tok bermaydi. Dinamo. Jiguli mashinasi. Qanaqa dinamo akalar? Mashinachi. Hali nima deyapti bu tekkizligi? Xullas, 14:35. Qarang, yaqinchi. Cho'tki zaryad beryapti. Bunga yangi dinamo mashina berganmiz, akalar. Farani ближний holatida 13:60 beryapti. Дальний qancha? Xo'sh, дальний holatida 13:40 lar atrofida. Дальний turib. O'tiring. Akalar, moslashtiryapman. O'chiraman. Damas dinamimiz, akalar. Xuddi shu holatda turadi. Buni oldini сверло bilan kengaytiriladi 19 ga, keyin oldi натяжитель ini ozgina yediriladi. Mana shunaqa temirdan натяжитель yasaladi, tortqi. Xuddi shu holatda qo'yiladi, akalar. Tekkizligi cho'tki bo'ladi. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar.